Xeyirli günə əziz abunəçilər və kanalımız mehmanları. Bərçəngizgə xoş gəlibsiz deyilən mezbanıngız. Xardan gidemeyin, Dildar Cumanı və içki qarma qarşıqlarını tizimli bərtaraf etiş mütəxəssisimə. Əzizlər, sizlərini tizimlər bilən tanıştırış məqsədində videolar turkumunu yaratışını niyət qıldım. Onda mən sizni tizimlər bilən, onlardakı qanunlar bilən, tizim tərtibləri bilən tanıştırıb boraman. Videolarının hamısı bitti playlistdə yığılgan boladı və siz onu ularni mantiqan kuzata olishingiz uchun ular raqamlangan bo'ladi va bugungi videoyimiz o'sha videolar turkumining birinchisi hisoblanadi. Videoni boshlashdan oldin kichik bir disclaimerni keltirib o'tmoqchi edim. Kuzatuvchilarim orasida yordamchi kasb egalari ko'p, psixologlar, qadrshunoslar, numerologlar, ezoteriklar va shu kabi yordamchi kasb egalari, sizlar uchun alohida disclaimer, ushbu video kontentlar jarayonida olgan ma'lumotlaringizni faqat o'zingizning hayotingizni isloh qilish uchun ishlatishingiz mumkin. Ularni mijozlaringizni hayotini to'g'irlashda yoki o'zgartirishda, ularga yordam berishda, bepul konsultatsiyalaringizda, o'quv materiallaringizda, prof kurslaringizda foydalanishingiz qat'iyan man etiladi. Chunki bu o'quv kursi emas, bu yerdagi ma'lumotlar to'laligicha berilmaydi, bu shunchaki tanishtiruv dasturi. Chunki men tizimlar haqida ko'p gapiraman, odamlarda savol paydo bo'ladi, nima u tizimlar, qandaydir bir mustaqil organmi yoki qandaydir bir mustaqil bir organizatsiyami degan savollar ba'zan kelib tushadi. Shunga bir oydinlik kiritish maqsadida sizlarni tizimlar bilan tanishtirishni niyat qildim. Azizlar, bugungi video doirasida ikkita masalani ko'rib chiqamiz. Birinchisi, avlodga kimlar kiradi? Avlodlar tizimi kimlardan tashkil topgan? Ikkinchisi, kim kimga ta'sirini o'tkazadi? Keling, rasmni chizib ko'rsataman. Bizning qahramonlarimiz mana bolalar, o'g'il bola, qiz bola, ularni ota-onalari, otalari, onalari onalarini ota onalari, otalarini otalari va onalari va bundan yuqoridagisi yana albatta otani otasi onasi, onani otasi va onasi. Bu yerda ham tabiiyki mana shunday, bu yerda ham mana shunday va ajdodlar tizimi pog'ona yuqorilagan sayin kengayib ketaveradi. Tabiiyki, ota-onani uje ota-onalari, keyingi qator 4 ta odam, keyingi qator 8 ta odam va hokazo uni keyinroq yana ham bir yaxshiroq rasmda ko'rsatib berishga harakat qilaman. Bundan tashqari, okey, bizni yaralishimizda ishtirok etgan barcha odamlar bizni ajdodlarimiz turkumiga kiradi. Bundan tashqari, aytaylik, mana qahramonimizni sobiq turmush o'rtoqlari, sobiq turmush o'rtoq ham sobiq juft deb belgili, tushunib olasiz. Sobiq juftlari ham kiradi. Undan tashqari aytaylik, jazman. Aytaylik, bu qahramonimiz biznesmenlar va safarga chiqib turadilar. Va safarda ham muloqot bo'lgan. Azizlar, bu yerda mana bu ayollar bilan mana bu qahramonimizni jismoniy aloqasi bor. Va aytaylikki, mana bu yerda bu qahramonimizni maktabdagi birinchi sevgililari bor. Uni M deb belgilayman, maktab. Va aytaylikki, mana bu qahramonimiz bilan mana bu kishimni jismoniy muloqotlari yo'q, lekin bularning orasida Layli va Majnunni muhabbati bo'lgan va juda ham katta emotsional bog'liqlik bo'lgan. Bular birga bo'lishmadi, taqdir boshqacha hal qildi, ya'ni yo yigit sovchi qo'ymadi yoki qizni onasi boshqa birovga berib yubordi. Xullas, taqdir billa bo'lmadi, bular birga bo'lishmadi, lekin ularning orasidagi emotsional bog'liqlik mana bu figurani mana bu tizimga aloqador qilib qo'yadi. Ya'ni mana bu figura mana bu bolalarga ta'sirini o'tkazadi. Okay? Так, bu yerda shu ko'rganimizda jismoniy aloqa bo'lgani yo'q, lekin shundan tashqari shunday bo'lmasa ham,
bu odam ham kirib ketadi. Va mana bu yerda aytaylik, onaning ham sobiq turmush o'rtoqlari bor va aytaylik, bu turmush o'rtoqlaridan bola bor. Bu bola ham kiradi bu tizimga va bu qahramonimizning ham aytaylik, maktabda sevgililari bo'lgan. Bu yerda ham hech qanday jismoniy aloqa yo'q, lekin bularning ham muhabbati, demak, Farhod va Shirinni muhabbati bo'lgan va bu, demak, ko'rganimizda emotsional bog'liqlik bu odamni ham bizni tizimimizga kiritib yuborar ekan. O'rtoqlar, bizni tizimimizga turmush o'rtog'imiz, sobiq turmush o'rtoqlarimiz, ulardan tashqari bo'lgan har qanday partnyorlar va ba'zan ko'rib turganimizda jismoniy kontakt bo'lmagan bo'lsa ham juda ham katta bir ehtirosli bog'liqlik bo'lgan bo'lsa, u ham o'sha odamni bizni tizimimizga bir bo'lak qilib kiritib yuboradi va uni ta'siri mana bu avlodda bo'ladi. Xo'p. Bundan tashqari yana kim kiradi avlodga? Mana bu yerda aytaylik, xola ammalar bor. Tog'alar bor. Ya'ni bular o'zi ota-onamizni aka-ukalari va mana bu tomonda ham aka-ukalar bor. Ota-onaning aka-ukalari, opa-singillar bor. Biz uchun xolalar, ammalar. Bundan tashqari mana bu yerda ham o'ziga yarasha o'zi katta ammalar, xolalar bor. O'zi mana bu yerda o'g'il bola bo'lishi kerak. Mana bu yerda o'g'il bola bo'lishi kerak. Mana bu yerda deyam mana bunday. Buni tasavvur qiling, tushundingiz. Hozir sizga boshqacha bir sarishtaliroq rasmni ko'rsatishga harakat qilaman. Mana bu yerda ham, demak, aka-ukalar bor. Mana bularni hammasi tizimga kiradi. Yana kimlar kiradi? Aytaylik, mana bu qahramonimizning safardagi aloqalaridan ham bolalari bor. Aytaylik, qizlari bor. Bu qiz ham mana bu bolalarga bir singil yoki opa hisoblanadi. Bu ham bu tizimga kiradi. Mana bu qahramonimiz ham tizimni bir qismi hisoblanadi va bu ham mana bu qahramonimiz bolalarni taqdiriga ta'sirini ko'rsatadi. Umuman qanday holatlarda oldingi avlod keyingi avlodga yoki bo'lmasam hozirgi va sobiq turmush o'rtoqlarimiz bizni bolalarimizga ta'sirini o'tkazadi. Qachonki ular tizimdan chiqarib yuborilgan bo'lsa, tizimda ularga joy berilmagan bo'lsa, bor joylari tortib olingan bo'lsa, umuman bu tizimdan chiqarib yuborilish keyingi darslarimizning mavzusi bo'lgan uchun hozir bunda to'xtalmaymiz. Hozir biz faqatgina ajdodga kimlar mansub va kim kimga ta'sirini o'tkazadi, mana shularni ko'rib chiqamiz. Azizlar, umuman bizni yaralishimizda qancha avlod ishtirok etgan bo'lsa, shu bu dunyoga kelishimizdan boshlab qancha avlod ishtirok etgan bo'lsa, ularni hammasi bizga aloqador kuch olishga kelganda, ya'ni biz o'zimizdan oldingi almisoqdagi qarindoshlarimizdan ham, pog'onalardagi ajdodlarimiz vakillaridan ham kuch olishimiz mumkin. Lekin ta'sir doirasi 7 ajdod bilan chegaralanadi deyiladi. Undan ham o'sha 7 avlodning eng kuchli ta'sirini oldingi 4 avlod o'tkazadi. Keling, bir tushunarliroq bo'lishi uchun mana bu rasmda ko'rsatib beray. Agar mana bu biz bo'ladigan bo'lsak, mana qarang, orqamizda otamiz, ota taraf o'ng qanot hisoblanadi, ona taraf chap qanotimiz hisoblanadi. Agar xola ammalar, aka-ukalar nazarda tutilmasa, faqat ota-onalarni o'zini oladigan bo'lsak, bitta odamning orqasida 128 ta odamdan iborat armiyasi bor ekan. Qarang, bu yerda xola ammalar nazarda tutilmagan, bola-chaqalar nazarda tutilmagan, faqat ota-onalar. Lekin bu masalaning butuni emas, masalaning bittagina ko'rinishi xolos, hattoki yarmi ham emas. Uni hozir ko'rishga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Uni mana bu rasmda juda ham go'zal ko'rishimiz mumkin. Mana aytaylik, biz mana bu yerda bo'ladigan bo'lsak, onamiz o'zlarini orqalaridagi mana shuncha armiyasi bilan otamizga ro'baro bo'ldilar. Otamiz ham o'zlarini orqalaridagi mana shuncha armiyalari bilan onamizga ro'baro bo'ldilar va aytaylik, mana bu yerda 128 ta odam bo'lsa va mana bu onamizni orqalarida 128 ta odam bo'ladigan bo'lsa, xola ammalarni, bola chaqalarni, sobiqlarni nazarda tutmaganda hali bitta bizni yaralishimizda qancha odam ishtirok etibdi?
Biz orqamizda 256 ta odamdan iborat katta qo'shinga egamiz. Bundan tashqari yana kimlar kiradi avlodlar tizimiga? Aytaylik, mana bu yerda, mana bu qahramonimizning yana boshqa aytilmagan, bekitilgan bolalar bo'lishi mumkin. Bundan tashqari shunaqa bo'ladiki, berib yuborilgan bolalar bor yoki ba'zan shunday situatsiyalar bo'ladi, qarindosh urug'lari uchun ayol zurriyot yaratib beradi-da, o'sini uchun yoki opasi uchun, singlisi uchun yoki yana birov uchun. Mana bu bolalar ham o'sha ota-onasini tizimiga tegishli aslida. Bundan tashqari sotib yuborilgan bolalar bo'ladi yoki bo'lmasa berib yuborilgan bolalar bo'ladi va mana shu bolalar haqida gapirilmaydi, aytilmaydi. Bu juda ham yomon asoratlarga olib keladi. Bundan tashqari yana kim mansub ajdodlar tizimiga? Abort qilingan bolalar, tug'ilmagan bolalar, tug'ilmasdan o'lib qolgan bolalar, ko'rib chiqqanimizdek o'gay aka-ukalar ham kiradi. Bundan tashqari bizni avlodimizga hayot mamot darajasida hissa qo'shgan odamlar ham kiradi. Aytaylik, bizni dodamiz urushda o'zlarini jonlari bilan do'stlarini qutqarib qolgan edilar va u do'stlarini avlod ajdodi ham biznikiga kirib ketadi, qondosh aka-ukalik bo'lib ketadida. Chunki dodamiz o'zlarini jonlari bilan ularni qutqarib qolgan edi. Yoki bo'lmasam bizni urug'imizdagi biror bir vakil boshqa urug'ni biror vakiliga katta talofat yetkazgan. Masalan, qotillik. Mana shunda qurbonni avlod ajdodi qotilniki bilan birikishib ketadi. Ya'ni ularni birlashtiradigan hayot mamot darajasidagi katta zaryadga ega bo'lgan bir vaziyat bor. Bundan tashqari yana kim kiradi avlod ajdodimizga? Ajdodning rivojlanishida juda ham katta hissa qo'shgan odamlar. Masalan, aytaylik, qandaydir bir ustoz, murabbiy yoki trener bolani juda katta sportsmen qildi yoki juda ham katta bir ilmiy odam qildi va o'shani orqasidan ajdod davom etdi, ajdod rivojlandi, ajdod qandaydir bir cho'qqilarga, marralarga erishdi. Mana shu odam ham, ya'ni o'sha ustozmi, murabbiymi, ba'zan akusher ham bo'ladi, ya'ni doyalar bolani tug'ilishida o'limdan saqlab qolgan doyalar ham mana shu bolani avlod ajdodiga kirib ketadi. Bundan tashqari yana kimlar kiradi? Donorlar, masalan, qon bergan donorlar, organ bergan donorlar, sperma bergan donorlar ham bizni avlod ajdodimizga kirib ketadi. Demak, kimdan kuch olamiz? Orqamizda turgan qancha avlodimiz bo'lsa, hammasidan kuch olamiz. Chunki mana shu ajdodlarning vakillarida albatta qandaydir talantlar bor. Mana bu yerda masalan otchoparlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Mana bu yerda kimdir masalan olim bo'lgan bo'lishi mumkin. Mana bu yerda kimdir birov yana kimdir bo'lgan bo'lishi mumkin. Mana bu yerda shoirlar bo'lishi mumkin, akademiklar bo'lishi mumkin. Albatta ajdod faqat bizni nazarimizda qaraganda yaxshi odamlardan iborat emas. Avlodimizda kasalmandlar ham bo'lgan, o'g'rilar ham bo'lgan, qotillar ham bo'lgan. Bular ham avlodga juda ham katta xizmat qo'shgan bo'lishi mumkin. Buni keyingi darslarda batafsilroq ko'rib chiqamiz. Qanday qilib biz ajdoddan o'zimizga yoqmagan odamlarni ajdoddan chiqarib tashlaymiz. Endi kim kimga ta'sirini o'tkazadi? Umuman aytishadiki, 7 avlod ta'sirini o'tkazadi. Kuchni olishga kelganda almisoqdan boshlab qancha ajdod vakili bo'lgan bo'lsa, hammasidan kuch olishimiz mumkin. Kim ta'sirini o'tkazadi? Qo'pol qilib aytganda, nojo'ya ta'sirini kim o'tkazadi? 7 avlod o'tkazadi. Ulardan ham eng kuchlisini orqamizda turgan 4 avlod, ya'ni agar biz o'zimizni mana bu avlodga tegishli deb oladigan bo'lsak, farzandlar deb oladigan bo'lsak, bizga eng katta ta'sirni bizdan oldingi avlod, ya'ni mana bu ota-onamizni avlodi o'tkazadi. Aytaylik, mana bu biz o'zimizni birinchi deydigan bo'lsak, mana bunisi ikkinchi qator. Ikkinchi qatorning mana bunga ta'siri katta. Undan tashqari mana bu uchinchi qator ham ta'sir o'tkazadi bolalarga, bu yerga ham ta'sir o'tkazadi, bunga ham ta'sir o'tkazadi. Undan tashqari to'rtinchi qator ham bunga, ham bunga, ham to'g'ridan to'g'ri mana bunga ham ta'sirini o'tkazishi mumkin. Keling bir misolda ko'rsatib berishga harakat qilaman. Hozirgi Angliyani qirolichalar oilasidan, Karolevskaya semyadan ko'rishimiz mumkin. Bizni qahramonlarimiz shahzoda Charles, rafiqalari Malika Diana, rahmatli Malika Diana, ularning ikkita bolalari bor.
bilsangiz kerak, prins, ya'ni shahzoda William va shahzoda Garri. Endi Charlesni ota-onalari shahzoda Filip va qirolicha Yelizaveta II, bu hozirgi kundagi qirolicha, ya'ni Buyuk Britaniyaning amaldagi qirolichasi Yelizaveta II. Endi Yelizaveta II'ni otasi, to'g'ri eslasam, Genri 6 va onalari Yelizaveta 1. Buni shu bilan birga Mother Queen deb aytishardi, ya'ni ona qirolicha degan zvaniyasi ham bor edi. Undan tashqari onasi muhim emas. Mana bu yerda 1 bola, bu 2 bola. Umuman taxtni vorisi har doim 1 farzand taxtga 1 voris hisoblanadi, 1 pretendent, keyin agar u bo'lmasa keyingisi, u ham bo'lmasa keyingisi va hokazo. Va mana bu yerda 1 aka Edward, bu Georg, Genri. Taxtning 1 vorisi Edward. Edward amerikankani yaxshi ko'rib qoladi va mana bu amerikankaga uylanishiga cherkov va qirollik oilasi tish tirnog'i bilan qarshi bo'ladi, chunki bu Simpson xonim. Birinchidan amerikanka, ikkinchidan 2 marta ajrashgan bo'ladi va buni eng jamiyat tomonidan qabul qilinmaydigan narsasi, Simpson xonimning sobiq ikkala turmush o'rtog'i ham tirik bo'ladi. Angliyaning cherkovi ajrimni umuman qabul qilmagan va tem bo'lib juda katta uyat hisoblangan Simpson xonimning ajrashgan sobiq ikkita turmush o'rtog'i ham tirik bo'lgan. Okay, turmush o'rtog'ingiz o'lib ketgan bo'lsa, ikkinchi marotaba turmush qurishni xohlashingiz bu bir okay, normal narsa, lekin turmush o'rtog'ingiz bor bo'la turib qanaqa qilib ajralasiz, bu bir, ikkinchisi qanaqa qilib yana boshqa turmushga chiqaman degan narsani ilgari suryapsiz deb, ya'ni Angliyani qirolichalar dinastiyasida bu narsa bir yot narsa hisoblangan va shuning uchun Edwardga qarshi chiqishgan. Edward Simpson xonimga uylanishni tanlagan va shu bilan taxtdan voz kechadi. Endi agar mana buni 1 avlod deb oladigan bo'lsak, ya'ni hozirgi kundagi shahzodamiz, mana bu katta shahzoda 1982-yilda tug'ilgan, biz esa 84-yilda tug'ilgan. Endi mana bu agar avlodni 1 deb oladigan bo'lsak, bu avlodni 1 deb oladigan bo'lsak, Charles 2, Philip 3 va mana bu avlod 4. Mana bu yerda hozirgi shahzoda ham amerikanka ajrashgan va mana shu amerikanka bilan birga bo'lish uchun taxtdan voz kechadi. Ya'ni ko'rib turganingizdek, mana bu yerdagi mana bu vaziyat 100% o'zini mana bu yerda o'ynadi. Umuman oilaviy dinamikalarda 4-chi va 5-chi avlodning mana bu avlodga ta'siri nihoyatda katta ekanligi kuzatilgan. Albatta, mana bu avlod mana bunga 1 bo'lib ta'sir ko'rsatadi. Mana bunga ham ta'sir ko'rsatadi, mana bunga ham ta'sir ko'rsatadi va mana bunga ham ta'sir ko'rsatadi. Demak, mana azizlar, bugungi videoda ajdodlar tizimiga kimlar mansubligini va kimlarga qanday ta'sir o'tkazishligini yuzaki ko'rib oldingiz. Keyingi videolarda tizim qonunlari va tartiblar bilan sizni tanishtirishni boshlayman. Eslatib o'taman, bu o'quv dasturi emas. Ushbu ma'lumotlar juda ham chegaralangan. Siz undan faqat o'zingiz uchun va o'zingizning hayotingizni isloh qilish uchun foydalanishingiz mumkin. O'quv darslaringizda, prof kurslaringizda bu ma'lumotlardan foydalanishingiz man etiladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.